Salom hammaga, bolalar, qalaysizlar, yaxshimisizlar? Sizlar bilan bugun man Chiro. Bugun sizlarga man Playcrashga qaytdim. Sizlarga aytmaganman. Playcrashga qaytib, sizlarga bugun man famimizni, o'zbek famni обзор qilib beraman. Bizni uyimiz mana shu. Qayerda joylashganini hozir ko'rsataman. Mana. Южный taraf, birinchi mana shunday kelasizlar, южный taraf yangi обновление da yaqin yo'q qo'yganmiz, olganmiz. Mosh tarafda. Так, mana. Mana bu yerdan kelishda to'g'ri yurasizlar. O'zi burilishi bor. Shundan chapga. Mana shu yerga kelsaring, biza ko'plarimiz mana shu yerda turamiz. Menda hozir B права yo'qligi uchun anaqa qilolmayman, ko'rsatib bera olmayman. Faqat o'zim mashina ko'rsatishim mumkin. Famni mashinasini tushira olmayman. Tanib bo'lmayapti-da. Shu. Nima qilmoqchi edim, ha? Famda odamlarni ko'rsataman. Так, bunday qilamiz. Admin, man o'zbek bilan o'zbek. Nechta o'zbekmiz? 1 2 3 4 5. 5 ta o'zbek bor. Agar kirsalaring, levellarni ham ko'tarib qo'yamiz. Admin. Mana levelim necha ekan? To'rt. To'rt. 1. Ularga bir ekan, man nomimdan kelsalaring, man uni kiraman, telefon qotyapti. Voy, voy, voy. Qo'shib qo'yaman. O'tkazasizlar App Store yoki Google Playdan. Google Play endi. Keyin Gold serverga kirasizlar. Birinchi level bo'lasizlar sizlar. Ishlaysizlar. Bolasizlar level 1 fam nechinchi leveldan edi, bilmadim. Uni shu fam qo'shib aytib ko'ramiz. 3midi? 3midi shunaqa edi. 3 edi. 3-leveldan qo'shilardi. 3-leveldan qo'shilsa kam ko'p birga ishlaymiz. Kiringlar. Mani nomimdan kiringlar bo'ldi. Kommentar yozib qo'yinglar, o'zim sizlarga qo'shib qo'yaman. Mana Jonka. Voy voy voy, voy joningni. Vah. Agar mana shu video 20 ta like bo'lsa, mana bu nomer berib yuboraman. Qani edi? Ha. 5 5 ta berib yuboraman. Keyin skin beraman. Mana shu video 20 ta like bo'lsa. Hammaga xayr, bolalar, gaplashamiz.